Assalomu alaykum, aziz gul shaydolari. Bizda har xil dorilardan bor. Kimga shunaqa dorilar qiziqtirib yurgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Yana yangi dorilarimiz ham kelyapti. HP 101 ko'pchilik yoqtiradi, boshqa dorilar ham kelyapti. Rakurs bu anaqa цветочный pasta, rakurs ham deyilaveradi. Bular asosan gullarni shoxlatish uchun pasta hisoblanadi. Difenbaxiyaga, aglonemalarga, zamiokulkaslarga, zenzilarga, orxideyalarga shu chiqayotgan joyiga bunday химчистка ga chicha solib turib, surkab turib, ana shu yerga surkab qo'ysalaring, бутон i chiqishini tezlashtirib beradi. Bu gormon hisoblanadi. Хелат железа miz bor. Gullarni bargi o'zidan o'zi sarg'ayib ketyapti deb ko'pchilik aytadi. O'shanga ishlatiladi. Bir oyda bir marta berib turiladi. Особый bu gullar uchun. Sirkonimiz bor, ipinimiz bor, 10 mingdan bular. Stressga хелат железа miz 15 mingdan, цветочный pastamiz 25 mingdan. Селитра калиевая bor, sulfat magnisi bor o'shani, monokaliy fosfati bor, bular 10 mingdan, bular ozuqa, vitamin, bargiga sprey qilib beriladi. Barglarni yashnatadi, ildizini yaxshi rivojlantiradi, gul zo'r o'stiradi. Марганцовка miz bor, eng haligi zenzi, aglonemalar ildizi chirib qolayotganida shunga och nimrang qilib solib qo'yilsa, zo'r ildizni chirishini to'xtatib beradi. Fitosparin bor, bu ham stressga ham ildiz chirishiga yaxshi. Keyin agrikolamiz bor, bunimiz ham уже tugab qoldi, почти. Eng zo'r o'zim yaxshi ko'rgan удобрение, ayniqsa hozirgi modadagi gullar uchun. Osmokotlarimiz bor, mana shu 100 grammi 30 mingdan, 9 oyligi bu. 9 oyligi kiloga tushib beramiz. Aktaramiz bor. Aktaralar bular originali. Hozirgi paytda barda parazit, har xil parazitlar tushishni boshlaydi. Shunda sprey qilsangiz, zo'r insektisid hisoblanadi. Karnevin originali 10 grammligi, originali bular 10 mingdan. Уголь larimiz bor, bular ham 10 mingdan. Maydalangani bor и maydalanmagani bor. Ildiz chirishiga qarshi. Xo'p, keyin gruntlarimiz ham bor, seramislarimiz bor, torflarimiz bor, hamma nimamiz bor. Bemalol aloqaga chiqsalaring, Xudo xohlasa, chiroyli narxda yetkazib beramiz доставка qilib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon nomerlarimiz 91 666 89 82.